yaqindagina rosa avjiga chiqib imom moturidiyni mushrik deb imom ash'ariyni kofir deb abu hanifalarni haqoratlab so'kib turganlar imomul haramayn juvayniylarni imom g'azzoliylarni vahmiyot bular Bula bular johiliyot bular adashgan firqa bular bidatchilar xurofatchilar bularni gapi olinmaydi deb turganlar ularni endi shunaqa deb fitna tarqatavergandan keyin biz ularga javob berib o'zlari ergashayotgan ibn taymiya kim binboz kim usaymin kim alboniy kim muhammad ibn abdulvahob kim va ular kimlarga xizmat qilgan o'zi mana bo'lmasa senga ochish bo'lsa deb tarixni ochib tashlagan edik endi nima qilyapti ular nima keragi bor shunaqa ishlarni qo'yinglar endi tinchgina yashasak bo'lmaydimi uni o'rniga aroq achadiganni qaytarsangiz bo'lmaydimi deydi ha sen boshladingku sen abu hanifani so'kishni o'rniga aroq ichadiganni qaytargin edi imom moturidiy imom g'azzoliylarni so'kib haqorat qilib adashgan bidatchi deyishni o'rniga o'zingni atrofingda yurgan ergipetiylarni qaytargin edi hezaraklarni da'vat qilgin edi qaytargin edi qaytarmadi tinchgina mo'min musulmonlarni ichiga fitna urg'uni sochdi oddiygina xalq eshitishi mumkin emas edi shu narsani oddiygina xalq buni hazm qila olmas edi ammo ular internet sahifalari orqali oddiy xalqning ichiga tashladi shu tashvishni biz javob berishga majbur bo'ldik endi javob berib qo'yurdik qarasa mag'lubiyatga uchrayaptida endi nima deyishni boshladi bundoq izohlarni o'qisangiz nima keragi bor shuni mana shunaqa qilishda undan ko'ra ularni da'vat qilinglar bularni da'vat qilinglar deyapti ha qalay bo'lar ekan ulug'larga til tekkizsa shunaqa bo'ladi shuni bilib olinglar qachon dushman suluq tuzaylik kelinglar tinch yashaylik dedimi demak mag'lubiyati yaqin mag'lubiyati yaqin siri oshkora bo'lib bo'ldi kimligi ma'lum bo'lib qoldi bizni saroy mullasi deyotganlar o'zlari shtab kvartiraning mullasi ekanligi ma'lum bo'lib qoldi saroyniku har tugul musulmon bo'lgan podshohlar sultonlar xalifalar boshqaradi ammo shtab kvartirani kim boshqaradi hammamizga ma'lum shtab kvartiradan buyruq olib faqatgina musulmonlarni o'ldirayotgan jihodchilar hozir kim ekanligi ma'lum bo'lib qoldi endi sulh qilaylik deyapti qo'yinglar endi nima keragi bor deyapti ha bular <laughs> oshkora <laughs> urusha olmaydi. hech qachon oshkora urusha olmaydi bular <laughs> doim ichimizdan fitna chiqarishga harakat qiladi agar biz mustahkam bo'lsak o'zimizni ulug'larimizni o'zimizni yo'limizni sof islom e'tiqodimizni himoya qilishga o'tadigan bo'lsak bularga sichqonning ini ming tanga bo'lib ketadi ammo lekin buni kimlardir tushunmayapti